Bundan zo'ri yo'q. Assalomu alaykum, sizlar bilan komanda Illuminator. Ko'rishlar mumkin. Navbatdagi котельный mizni ham ishlarini bitirib oldik. Ishlarimiz bitdi, Xudoga shukur. Unigazga topshirdik. Men aytganimdek, endi bugun 3-kun soat 10 dan 28 ta plan bajarildi. Qilgan ishlarni ko'rishingiz mumkin. Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u mani kamida har dam salomatligi bor, oqibatda oxiri tagidagidan odam xotirjam. O'zbegim mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar, devonayu mashoyix, abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darojati ulug'lar, balogardonlar. Oh, terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod, hozirgi kunda ham noayon.